O'g'il bolaga buncha soch nima kerak ekan? Amma Yig'lama, ana ukamning sochini olganda 15 kunga o'sib ketdi. ana Tur, managing chirigirlar, tur bonkalar yuv. Pomidorlar yaxshilab yuvdilaringmi? Suv qaynadimi? Qarab turibsanmi? Mana uni bolgarskiysi qani? Qaysing yeding? Ayt, ne qilmalaring? Ay, men o'lchab olib kelganman, nima yeysanlar, ha? Ya nafslaring to'yadimi, salladi? Bor o'choqdagi o'tin tiq, ozginagina benzindan sepmasang yonmaydi, tushundingmi? Ukam qilyapti-ku. Salla qara, u bir tuta benzinda hayb qilib, hozir yoqib yuboradi hamma joyda. aya Ya, ona sindir. Ha, hech narsa qilmaydi. Qirg'ishda chiqarib olamiz. Sindirdi. Sekin qarsilladi, sindirib qo'yasan bonkamni. Jiyaningizga ishlama demadingiz-ku. Ya o'rgatma menga yet. Kalbosa bor ekan, yeymizmi? Ol, yeyik. Yemaylik, onam urishadilar. Bilmaylay. Nimani bilmayman? aya men yeyman Nimani bilmayman? Nimani bilmayman? Akangda aytganini qilsang o'ylasanmi, a? Bor podvaldan bonka yopadiganni olib chiq. Uni hamcham biz aytdilar, men onangga aytganman. Ona hamshamizdan qaytarib olib kelyapman. Ukajon onamdan so'ramasdan bermagin deyish narsani. Baraka top. Mana shuni tug'ib salladi, tug'masligim kerak ekan o'zi. Sen ham ketmani so'ramasdan berding, aytdim o'zi onam. Ukajon, unday qilma. Jim. Ehtiyot bo'y, gullaga ehtiyot bo'ylar. amma marojnoy olib bering Bigor aytdi shu gapni. Haqiqatan. Mayli. Voy, ammajoning o'rgilsin. Meni ham yeyishim kelyapti. Ha, yeysanlar. Yeysan marojni, meni ye. Ma jigarim, aylanay. Ol marojni. Mana uchong bo'lib ye. Hopma. Bitta tishlay uka, baga. aya yeb qo'ydi marojnimni Ha, onasi yaxshi o'tiribsizlar, bachalar yaxshimi? Ha, biza yaxshi. Rossiyalar sovuq emasmi? Zo'r, cho'tga ber, ishlab yuribman. Ana Qobil akaning o'g'li Rossiyadan kelayotgan ekan. O'shandan 1-2 so'm pul berib yuboring. Ular avra qilib nima qilasan? Milliy pay bilan jo'nataman. Milliy pay bilan Rossiyadan turib O'zbekiston, Qozog'iston, Qirg'iziston, xullas dunyoning istalgan davlatiga pul jo'natsa bo'ladi. Kommunal to'lovlarni qilsa ham bo'ladi, naqd pul jo'natsa ham bo'ladi. Hozir Milliy payda yutuqlar oylik aksiyasi bo'lyapti. Unda 15 ta Samsung A17 telefoni qo'yilgan. Aksiyada ishtirok etish uchun 10 ming rubldan ko'proq pul o'tkazma qilsa bo'ldi. Tez jo'nating, hay o'shandan. Bo'ldi, tamom, sog' bo'linglar, hay. 6 9. Qani yana bittasi? Kim qildi buni? Buqillama. Ana bir tashlab yubordi. Yo'q-ki. Ha, onaginang. O'chir, bir gapga qo'shlaring. Men xuddi seni bir urayotganday o'zing tutma, bolam. Kechiring. Uy. Ya nafslaring to'yadimi, salladi yo yo'qmi? achyapti Ha, nima achiydi? Achiydigan ish qilganim yo'q-ku.